Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalining aralashgan qoidalari muxlislari. Ishlar bilan xormay charchamay yuribsizlarmi? Bugun sizlarga ajoyib bir bomba yangilikni tayyorlab qo'yganman. Rolikni boshlashdan avval sizlarni esingizda bo'lsa kerak, hamyurtimiz bilan o'sha shahrida bo'lib o'tgan tushunmovchilikdan so'ng qo'shni Qirg'izistonlik jangchi Dastan Sharsheyev Nursulton bilan jang qilmoqchi ekanligini aytgandi. Dastan Sharsheyev Nursulton Ro'ziboyevga o'z Instagram orqali vizif tashlagan. Ushbu vizifda Dastan Sharsheyev Nursulton Ro'ziboyevni 7 yanvar Moskvada bo'lib o'tadigan jangga chorladi. Nursulton Ro'ziboyev bundan oldin Dastan Sharsheyev bilan telefon orqali gaplashganda jangga rozilik bergandi. 7 yanvarda bo'ydi qabul ol. Atvetin kutam. Atvet bermasang anda sen kim ekaningni bilasan-da. So, Qirg'iziston bilan O'zbekiston muomilasi yaxshi. Bir tug'an muomilasi bor. Ал қала береді. Просто шағы соған шақалдар шығады да отады. Осыларды мен түсіндің орда. Все, ассаламу алейкум, қырғыз елім. Ассаламу алейкум, Өзбекстан. Күні кеше MMA жәңчіміз Sport.uz сайтыға берген интервьюсіде Дастан Шаршеев ва бұ жәң хақыда иғылып қолген саваларға жауап берді. Біріншіден бұ жәң менге керек емес. Немеге деген савал? Chunki bu odam qabr va muaytaychi jangchi. MMA'da jang qilmagan, urushgan bo'lsa ham bir marotaba xolos. O'zbekistonlik va Qirg'izistonlik MMA muxlislari bu jangni ko'rishni xohlamoqda. Aslida bu jang men uchun kerak emas, lekin bu bola juda ham ko'p gapiraveryapti. Menejerim hozirda 7 yanvarda Dastan Sharsheyevga qarshi jangni gaplashmoqda. Agar yaxshi kelishuvga erishsak, bu jang albatta bo'ladi. Gap shundaki, menejerim bu jangni tashkillashtiradigan bo'lsa, ikki davlat MMA muxlislari o'rtasida jangdan keyin janjal va ko'ngilsizliklar kelib chiqmasligi uchun har tarafini o'ylab ish tutmoqda. Lekin Doston kalta o'ylab ko'p gapirib yubormoqda. Jang bo'ladigan bo'lsa, jangdan qochmayman, chunki hozir mashg'ulotlar o'tkazib turibman, jangga tayyorman, deb gapirib berdi Nursulton Ro'ziboyev. Do'stlar kommentariyada bu jangni ko'rishni xohlayotganlar va kutayotganlar bo'lsa, bu haqida albatta yozib qoldiring. Ushbu yangiligimiz sizlarga manzur kelgan bo'lsa, oshigan qo'llaringiz bilan bitta shohona like bosib qo'yasiz. Sizlar bilan UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib sizlarga yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali bo'ldi. Ko'rganda görüşgünce.